Alaykum Shefli obunachilari, sog' salomat yuribmisizlar? Bugun 20 may, haftaning 3-kuni Bog'ot mol bozorindamiz. Брат imiz yana oldingizmi buni? Aldım aldım. Necha bo'ldi? 31 oldu. Nasib etsin ya, maşallah, bo'ylari 1,40dan baland. Do'stlar, baland mol. Sutemajlik bolasi hozir. Onu acı. Bolasi hozir. Bu 10 litr bor o'xshaydi suti. 10 litr bor. Nasib etsin. Ajoyib. Законный. Sher tovog'i. Ova. 21,5 ina bunda bo'g'ozini olibdilar. 21,5. Shunday narx navolar, do'stlar. Bu yetib turibmi ekanmi? Yetib turibdi ekan. Uchinchimi, to'rtinchimi, nechanchi bolasiligini bilib bo'lmaydi-ku buni. Ishqilib 3-4 to'g'a. Yetilib borgan haligi bu vaqtda boyali mana. Sizlar, yurtdoshlar, kuzatishda davom etaveringlar, ichana kirib boshlayveramiz, xudo xohlasa. Necha oldingiz buni, og'a? Ben bu kim bu? Katta rahmat. Necha oldingiz buni? 16. 16 million, 16. 16 million bu. Yosh 16 labayni. Ustachadan aytib turibsiz bularni, Samir. 10 milliondan. 16 mı? 16'lar. Necha so'radilar? 6 7. 7,5 so'rabdilar. Bo'ylari shu 1 metrlik variantlar. Yaxshi, yetaveramiz. Savdo bo'lib turibdi. 88 olsa verip bilemem bana. 86 vermiyor. Adam değil. 88 8 million 800'e beraman dedilar yine. 8,5 so'rab turibdi bu kishi. Yaxşı. Usta, sezon bu? 10 10 million. Kichkinasi ham 10 million, kattasi ham 10 million. Necha so'm bo'ldi bu sigir? Sigir necha bo'ldi? Aytmanglar pulini. Usta, sigirlar necha bo'ldi? Ha, ben bu aytmadım. Necha deydi? 84 bana Eshitmadimcha. 17,5. 17,5 bo'pti. 8 million 400 so'rab turibdi. Yana 400 qo'shsa berajak. 13 million aytilib turibdi, 11 dan berilmay turibdi. 26 dan beriladimi? 26dan 26 million bo'lsa beriladi ekan shu ikkisi. Munozirlar zo'r munozir ekan. Mashinada turibdi. Necha bo'ldi bu? Necha bo'ldi? Solda bilmem. Bilinman deydi bu. Bilmaydi ekan. 12 13 bormi? 11 mi? Ajoyib narsa bu. Ajoyib ekan. Qaysi kanal bu? Sher tovog'i. Like basam. Yaxshi. Savdosi o'tib turibmi? Necha so'radingiz? So'rang. Necha so'rab turibsiz bularni? Ikkisinimi? 9dan. Bering to'g'ri kelsa. 19ni berdingizmi? Shunda ozgina qolibdi-ku. 200 so'm qo'shdi. Endi qo'shilmadi. 200 so'm qo'shdi. Bo'lashib bering. Bering endi. Bering savdosiga endi. Hı. Bering bokocha bo'lsa, usta. Berding. Bering. Bering, bering. Yaxshi so'rab turibdi-ku. Jabr Men ham zarar Hisob bilan aytavering. Siz ayting endi hisob bilan. Men 17 Bizlara qarab, 19'ini bersangiz. Ha, yarima, yarima berding, yarima so'rang. Mana yarmadan deysiz. Bering yarima urib, bering ipini. Ixtiyorimiz, ben yaxshi Bering ipini usta, yarima. O yarım so'radi-ku 18 9 dedi. 100 so'm 100 so'm olib qolib. Qirchimang endi bering. Boquvchi ekan bering, to'g'ri kelsa. To'g'rilashsa bering. To'g'rilashsa bering. Olasizmi? Ana mana pulingizni bir 200 so'm qo'shib beraman. 100 so'm 100 so'm qo'shib yarim olasiz. 200 so'm qo'shib beraman. Yuzga bering, ikki tamom bo'ladi. Qo'shib beraman. Bering usta yomon so'ramadi lekin. Shunchalik qo'shib Bering usta yuzini qaramang. Bering. Uring. Ha, baraka bo'ldi. 18 yarima. Usta, Yaxshi, rahmat. Sog' bo'ling. yaxshi sog' bo'ling, kishdinglar savdosi. Chertovda kelasiz. Yaxshi. Oldi brat, boquvchi ekan. Yetdik, xudo xolasa. Maşallah. Necha bo'ldi usta? Qaytdi bu. Nechada? 17dan. 17 milliondan qaytibdi. 17 milliondan qaytibdi. Ustacha so'rab tursiz. Necha so'radi? Tutdim, 7,5 dedim. Bermayacak ekan? 8dan o'ting. O'zini so'rab ko'ring hali. 8ga bermaysizmi? Blogerlarda pul ko'p bo'ladi, bering. Blogerlarda pul ko'p bo'ladi. Havodan keladi, havodan. Yo'q. Hali hech kim emas havoda. Yaxshi savdolarimizni bersin. Ketdik. Endi eng kichkinasidan bor ekan menimcha. Kichkintoycha so'mmi polvon? To'g'ri bloger chiqarib qo'yaveradi buni sammajimda. Yaxshimi? Yaxshimisiz? Necha so'm bu? Bahasi 10. 10. Ava. 10dan qo'ying, 7da, 8da. Yo'q, bahasi so'rab Ha. turgani 8,5 ag'ay. Oo. Kichik, 8,5. Hay chaqlab plakam olib qo'ydi, hay chaqlab. Bu kichik, bemalol Oy polvon ekan bu. telefon nomeri beramiz, to'g'ri uraveradilar, to'g'ri. Lekin Do'stlar. ma'lum haqiqiy to'g'ri kichik qo'shadi ekan. Ajoyib ekan. Telefon nomeri beriladi. Ayting nomerini. 91lik 084 18 18. 18 18 telefonlashib olaverasizlar. 3 oylik paychak var, qo'shiladi. Ya sevitanlarim bu. Yaxshi. Kichik qo'shiladi, ozgina vasisdan. Ko'p erkakni 8,5 bersangiz baqali chiroyi uchun dedi. Yo'q, gap yo'q. Savdolarimizni bersin. Yaxshi. Bola bularlar necha so'mdan ekan? Qo'shiladilar. Semental deb gaplang usta. Assalomu alaykum. Endi semental degan ekan kommentariyada so'raylar. Tamam, ala bo'lsa semental bo'lar. Nechadan? Bu 11 deyman buni yana. Bular unajimmi, kichikmi bular? O'kcha hammasi. Hammasi o'kcha. Buni 11 deyman. Aha. Buni 14 deyman. Aha, bergi. Yaramaydi. Buni 12 deyman. 12. Bom zo'r va xudo xolasa. Mollari gap yo'q. Ishi eng kichkinacha so'raldi. Eng kichkina ish qilib bir 8 dan oshib turibdilar. 8 Yolg'on gap yo'q bizada. Buni ne? 84 da bir so'raverdilar. Buni hali so'ramadilar. O'zi bozorda bir savdo yo'q. Ha, mal ko'p tushibdi. Ova. Mal ko'p tushibdi. Buni ne? Buni so'radilarmi? Buni ham hali so'ramadilar. Buni ham hali so'ramadilar. 11 Kichkina dedilarmi yo so'radilar. bilinmay ish qilib. Ha. Yaxshi, savdongizni bersin. Nomi adres Xivada. Adres Xivada. Telefon nomerini aytasizmi? Aytaman. Ayting. 91lik 277 77 67. Buralar kelishib beradi. Xivali birodlar, akalar, juda Bu 9 million bo'lsa bitadi. 9. Bu 12 million bo'lsa bitadi. Aha. Bu 10 million bo'lsa bitadi. Har qaysini 4-5 sant farqi bor do'stlar. Ova. Eng kattasi shu o'rtadagi. Savdongizni bersin. Yetdik. O bu gigant necha so'm bu? Sherzod, yaxshimisan? Gigant semental bo'ladi. 8 so'm so'raysan. 8 so'm. Necha 6 so'radilarmi? Hozir bu 6ga so'radi, birovlar 6,5 so'radi. Qozonda Bu o'kchami bu? O'kchami? O'kcha. O. Ha. Ha, bu qo'y berib turibdi, qo'shqor berib turibdi 3-4 million, ha? Mana bo'ldi. Ha, bu mol-ku bu. O'kcha bu. Necha bo'lsa berajak? 6,5 mi? 7dan qaytib beraman ish qilib. 7dan qaytasiz. 8 bo'lsa beraman. 6,5 ham beraylik. Qani berajekdan men ham olib qo'yganim bor, men ham olsam. Ha, bilib turibman. Yomon emas. Yeb ichsa katta yeb boraveradi gibrid vajda do'stlar. Telefon nomerlarim ham yo'q. Ayting. Kerak emas pisatli. Yetim go'jak qidirib yurganlar oladi. 750 16 11. Hali emedi bu do'stlar. Emasangizlar zakon o'tib ketadi. Necha bo'ldi usta? 12. 12 million. Evet. 12 million. Salgina o'sgani. Salgina o'sgani 12 million ina. Yarim yarim уже. Ay, Anora. Yo'q, benim mi ölecekti? Üçüncü beş. Sen al gider. Savdomizni bersan Anora. Yaxshi hesab. Yaxshi. Yetdik, xudo xohlasa. Savdolarni tushiradi. Ya, Trendde Ebrat'ın yanına geldik. Assalomu alaykum. Obunachilar hamma sog' salomatmisiz? Abunachilar yaxshi. Siz so'rab yotdilar. Obunachilar sog' bo'lsin. Düğün zorlari bormi ya sotib bo'ldingizmi? Bak, bir yana shu reklama. Bir chetda ekan aylaman bir yana. Yetdik aka. Bo'ldi. So'rab Boshlayvering aka, xudo xohlasa. Assalomu alaykum avvalambor hurmatli obunachilar, hamma sog' salomatmisiz? Uychilar hamma Molni sog'likmi? ko'rsatali, Farruxbekni hamma ko'rgan Mana. buni. Molni ko'rsat deydilar. Mana, Mol. mana o'jak. O'jak bolasi. Molim bor desa ko'rsatgin, Avo. Buni bitarini aytib ketaman. Bitarini aytib Avo, yuboring. ku qachirib, buni hozir 31 32 da yeb o'tirgandan foydasi yo'q bizlarga. Bizlarga olsa talaba. Ayting. 28 million bo'lsa beraman buni. 28. Avo. Xayri bormi? Xayri bor. Qani. Bergin. 27,5 bo'lsa beraman buni. 27,5. Avo, onajon. Sen ham gap yo'q. Bu unozim lekin do'stlar, Avo. dergi ikkicha. Zot. Sen zot ver. Men bu O'zlaringiz jaylar. Jaylar ichsa so'ng bu 13 so'm bo'lsa. 13? Avo. Yo'q, hay undaylar. Ey, qaytang. 12 yaxshi, 12, 12. 12. 11 de. Bu yo'q axir boshqa bunda. 12, 10 bu. 11 yarim ha beri. Ha bo'ldi, berdim. Telefon nomerini ayting. Aytaman, aytaman hozir. Assalomu alaykum. Qaysi? Boshlanadi bular, shuni ayting. Bu yerda ko'p ekan bor. Ichadan boshlanadi, ichagacha. Tars tars. Palazondan palazongacha bu yerda molni. 13 so'mdan 15 so'mdan. 12dan yo'qmi mol? 12 Toplam yo'q. ichida 12 ni? Topladi. Bor. Bormi 12? Bor, bor. Qaysi shuni ko'rsating hozir. 12dan. Yuring. Ko'rsating. 12 millionlik molni ko'rsating. Mana, Tars bitadani. mana. Yine. 12 million do'st. Bularga nisbatan kichikroq bu. Navo. Ozgina. Avo. Buning Bir chavi. bir qarish chiqmaydi lekin. Buning 5 million chavi. chiqadi. Do'stlar. 12 milliondan boshlanadi ekan. 12dan boshlanib kegacha 17 gachamidi? Avo. Abi kalakina. 13 so'm beraymi? Oldingizmi ya mana tushunmadim. So'rashib turibman. Ha, oldingiz. Avo. Yana savdosini ham ko'ramiz Farruxbek. 13. Keyin sotsa ham aytadi. Ben elerde xayr. Ben yer so'ramni qilaverman. Qo'y endi men bu yerda tushunatdimmi? Ha, men siz mani Shuni endi 13 million bu yerda tushunatmay o'tirman. Bu endi Qarang, to'g'ri kelsa. Yo'q, qo'y deyman, aslima. 500 so'm qo'yib sotadi keyin. Avo, men ham 40 olib sotaman. 13 million. Meni tushunatmadi. 13 million olacak o'zi do'stlar. Bir 200 so'm beraman hech. Qo'y, sana endi ben tayyorman cholli. Bering ey savdoni bozorni oxiriga yotdi, bering. Yo'q, osunni ko'rib turibman, osunni. Osil bormi hali? Benim malım mı? Attan mı? Atabek ha? Avo. Avo, avo. Ha. Malımız görün yok. Bir yaxshi 13 million 200 ming so'm. Malımlarını 14'dan alıngan Ben malımım yarım oda atma gayret edemedim. Necha bo'ldi? 10 çarımı vermedim adam. Bering. Bir 200 ming so'm o'tib. Yok, men 200 ming so'm ot. Yaxshi 200 ming so'm ot. Ya tushundim. 200 ming so'm. 200 ming so'm. Ko'p so'rag'ini ot bilan tuyasan. Yo'q, ot bilan tuya so'ramadim sendan. 200 ming so'm ot. 13 200. Avo. 13 300 300. 13 300. Qo'y endi men ham sotishim kerak. Men ham sotayim. Men ham sotayim. Demak 200 so'm aslimi qayerga bo'ldi. Uring. 13 300. Aka, pulni bering. Endi buni ichga sotsangiz ham ayting sразу. 5 so'm beradi 500 ustuna. so'm qo'yadi, ustuna 5 so'm beradi. beradi ustuna oladi. Yana 200 mi shundan? Avo. Halol bo'lsin. Yana. Yine. Mal 13 300 alindi hozir, живой. Avo. Yine. Yana. 500 so'm qo'yasiz, Voy, ustuna chapdan olasizlar. olib ketsin. Do'stlar. Farruxbek, endi telefon nomerini ayting. Aytaman hozir. Bularni ko'rsataymi? Bularni o'zim ko'rsataman. Aha. Hey! Yana bu yerdagi mollar 12 milliondan 17 milliongacha bu yerda 13. do'stlar. Yine. Ajoyib. O'zlari Beydan mollar. bor. Ava beydan bor, beydan bor. Bor ish qilib, kelsalar u narsalar bor. Xudo tabriklar ben buni. Epchalik salamman kim bu? Bu Epchalik bu. Sattıysam. Natija qildim ben. Aha. 87'lik 965 65 65. Bemalol murojaat etavering. Do'stlar, ko'p qo'ymaydi. Ava 500 so'm, 400 so'm. 500'de 500 so'm pul qo'yaman. Ava. Ağır 1 milyon so'm kam qo'yaman. Doğrusunu doğru aytavering. Ben Ava, gap ko'p qo'ymaydi. Shu yerdan ben nan yeyman. Leylab olarasizlar. Yana Ava. balki 13 million 300 oldi. Yeyishver. 500 so'm qo'yasizlar. Balkim yana 100 so'm qaytisham mumkin. Hozir данный momentda. Данный momentda beraman. Данный Данный momentda momentda beraman. Lekin yana borsa bermasligi mumkin. Uyda beraman. Ava. Uyda narsalar kerak. Alloh bersin. Shunda xalqimizga xizmat etishdan to'xtamang. Bo'ldi. 100 kam 14 ta so'rab turibdilar. O'zi aytilishicha buni? 16. 100 kam 14 tami? Bering do'rgasi. 14 tami o'zi? Umuman to'g'ri kelmaymi ya? 14 yarim. Ko'raverasizlar mehmon. 14 yarim bo'lsa beraman. Sog'lig'ingizni bersin. 13 million. 13 million aytilib turibdi. Quyoshda yomon ko'zni qamashtiradi ku bu. Qarab. Head and Shoulders'lar yonib chiqqanmi abi? Yaldirab. Ko'zni qamashtiradi qarab. Necha so'm so'radilar uni? 10 yarim. O'kcha. Bo'ylari 1 metrdan oshiq bu molni. Yaxshi, savdong bersin. Yetdik. Turibdi. 16 300 so'rab turibdilar. 16 million 300 so'rab turibdilar. Molni bo'ylari 1.10 dan ziyodroq. Ko'raverasizlar. Oldizlanmi? Qancha munchadan katta bular? Mal ko'p bugun do'stlar. Ko'p odam qaytarib turibdi. Oluvchi ozroq. Necha so'm bu? 16 aytilib turibdi. Necha so'mga so'raldi? 13, 14 yarim. 14 yarimga so'ralibdi. Yaxshi mol ekan. Qo'shiray. Sog'lig'ing bersin. Usta, necha so'mdan aytib tursiz? Assalomu alaykum. 16 dan ikkisi ham. 16 milliondan aytilib turibdi. Necha so'mdan so'raldi bular? 14, 15. 14, 14 yarim. Ne vallahi. O'rtacha. Shertova og'a. Shertova. Do'stlar, bugun sal kech qoldik. Rashtirmaysizlar, sigir bozori o'tib bilmasak kerak. Uchasandanmi? Bilmaysanmi? Yaxshi mol ekan bu. Oyoq qo'llari uzun. Yetgimda savdo bo'lib turibdi. Savdo yaxshi. Sal kattaroqlarini. Niye oturttunuz? Ben Siz ona so'radingiz? Yo'q, 20? Katta kizang? Katta kiz 20. Necha aytilib turibdi o'zi bu? 23 aytilib. Lekin oyoq qo'llari baland, yaxshi mol ekan. Nechani berladingiz? Buva. Buva deme, içti. Şu malam 20'ye verin. Cumalerde bütün hakkınıza dua kılıyor oturuyor. Ben sizden hayırlanayım mı? Doğru. 20 yarım vermedi. Siz kime ne aden gideceksiniz yani. Verin. Necha bo'ldi bu usta? Bana verin. 15 yarim olibdilar. Canım. Yok, verin şu indik sapat boşa falan. Verin şunu. Verin. Yok, hap olmuyor. Verin şunu. Bey, bala, dur. Savdosiz olib turibdi. Yok. Böyle bundan birinci mal alışım olmadı mı? Savdosi katta bo'libdi. Yok, yine bir sen buladı. 20 yarıma çıktı, vermez şunu benim alayım. Qaytadan yana qaytib beradi. Mana qarang, men 20 million. Mana bu yer molingiz yerim so'raman. Bakamiz, Motorlardan yendan yendaga. Hozir orqalaridan ko'rsatamiz. 120dan oshiq mana bo'ylari do'stlar. Oriqroqdan lekin bo'ylari baland. O'rtacha besh. Yaxshi, mana qarang. Do'stlar, qattiq o'tiribdi. 200 so'm qo'ydim. Bering endi. Bering endi urang. Yo'q, men kelsam Yüzü koy. Yüzü koy. Ver hele. Yetdi. 20 million 200 ga sotildi. Yo'ldimi? Siz olmaganmi? Yaxshimi? 25? Yaxshimi? Savdolarchi? Necha so'raldi bu? 21. 21. Ajoyib. 21 ga so'ralibdi necha? 600 ga 20. 600 kam 20 oldingizmi? Unda 20 million 200 oldilar bunda. 600 kam 20 oldilar. Shunda 19 million 400 bo'ladi ekan. Bunda породный mol. Assalomu alaykum. Sementalmi? O'zimi? Yo oralash? O'zi deb turibdilar. Do'stlar. Yaxshi. Mana ko'rinishi. Aytilishicha so'm buni? 35. Molni bo'ylari 120 dan baland do'stlar. 125 dan ham baland bo'lmasa, jonli baland mol. 20 million 200 oldi, ba'zi savdosi bo'ldi. Buni so'rab turib, sizlar so'rab turibmisizlar? So'rab turganingiz yo'qmi? Hali o'jak ekan, o'jak ishlarida turibdi. Necha so'raldi ag'a? 32, 30 dan oshibdilar. 32 million bo'libdi do'stlar. Lekin yaxshi mol ekan. Balandlik ham zo'r, semizlik ham o'rtacha. Boqiladan vajali o'jak. Usta aka, ehtiyojli nomer qoldirasizmi qiziqqanlar uchun? Ayting. 97'lik 513 25 19. Adres nerede bo'ladi? Ankara. Buni izi bormi yo o'zimi bo'lgan? O'zi bo'lgan ay. Yaxshi mol ekan do'stlar. Telefonlashib olarsiz, adres Ankara. Savdongiz bersin. Bu qancha so'm ekan bu og'a? Yaxshi, yaxshi. Savdoni tushiramiz. Necha so'm? Брат. Katta mollarni ichi ko'p turibdi ekan, ko'ramiz do'stlar. Ho'kizlar. Turbada turibdi bog'lanib ho'kizlarni. Bu eng giganticha u tarazini ko'rib. O'tib boramiz. Bilmem. Necha kilo chiqdi? Yok 670 bin 95. O'ynab ketdi. O'ynab ketdi. 590 o'ynab ketdi. Bir to'xtamadi hali. 90 97 da to'xtadi. 597 da to'xtadi 00. Nechadan oldingiz ha? Nereden? Dikayak 36 oldu mu? Ya terazi 60'dan mı? Nerede? Skitkasi bormi? Necha kilo? 10 kilo. 10 kilo skitkasi. Necha so'm bo'ldi shunda? 35 milyon. 35 milyon 220. 35 milyon 220 60 oldilar. 10 kilo skitkasi bor. So'ymoq oldingizmi lan? Oo. Nasib etsin. Atabek. Gigantlar bor. Ama yürüsen biraz. Katta mollar sizlardanmi og'a? Assalomu alaykum. Necha so'mdan ekan bular? Bular 64 turmuş soruyor. ikkisi ham 60 dan. Abi satılgan o. Bu ham sizlardan sotildimi? Yok yok. Bilmaysizmi bahosini? Necha sotilgan? Bu sotilgan ekan. Buni 60 million aytib turibdilar. Bu nobora bu, ey. O'zlarimizning местный mol shunchalik bo'lganmi yo bu parodami bu og'a? Nima bor edi bu? Limuzin bilan sotishgan, a? Katta mol ekan do'stlar. O'lchab ko'rmadingizmi? 771. 771 kilo chiqibdi bu do'stlar. Bo'ylari 160 dan ham baland buni do'stlar. Katta mol. Balandligini qaranglar. Nasib etsin hamma shunday mollarni boqish. Savdomiz bersin ha. Yana bir lokkasi bu yana. Uchala sizlardanmi? Mol kimdan ekan bilirsan? Necha so'm ekan? 55. 55 million. Bu Greenfordmi? Bu? Greenford. Dish buzganmi? Hava diş. Dish buzgan. O'lchab ko'rmadingizmi? Ölçemedim. O'lchamadingiz, ha? Diş. Lekin yaxshi boqibsiz lekin tufalar. Zo'r. Maşallah hamma nasibasi shundoq boqish. Boqshamon sotamas do'stlar. Gününe 10 kiloni ko'rdim demaydi ha? 10 kiloni ko'rdim demaydi bu. Yemasam bo'lmaydi axir yetgan odam ochilib ketgan. Necha so'mga so'raldi bu terazi yaqinda? 45'e so'rab Yaqinda 45'e. 64 so'rab turibdilar. Terazi 64. Eng baland 64 bo'ldi. 5 ketgan. 5 ketdi 64 bo'ldi. 5 ketkasi 64 bo'ldi do'stlar. Lakkama. Yaxshi, ko'zing quvonadi shunday katta mollarni ko'rsang. Katta mollar ko'p. Akkurat to'lib turibdi. Bozorni tuzdilar lekin Bog'ot bozorini. Zo'r tuzdilar lekin. Bunda mol qochdi-ku. Bu Mickey Mouse kimdan aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlardanmi? Sezon? 40. Bu gibridmi o'zimi? Gibrid bu. Semental bilan sotishgan o'xshaydi-da, ana. Simental emas. Nima bilan? Shu Sementalga o'xshab turibdi gibridniki. Angus bilan? Angus bilan bo'lsa kalta bo'yimi? Lekin boya qo'llar uzun zo'r mal ekan lekin. Do'stlar. Gavdan diklab turishini qaranglar. Umuman gap yo'q. Gigant mal. O'lchab ko'rmadingizmi buni? Yo'q. Aytilishi nechadi? 40. Dish buzganmi? Ikki dishni. Молодец, maşallah. Yo, yoshligi ko'rinib turibdi. Shuni so'radim-da, hali o'zi aytmaydi. Yosh molligi ko'rinib turibdi. Hali boqiladi do'stlar. Bu tonnaliga boqsangizlar ham bo'ladi mana do'stlar, ko'taradi polni. Oyoq qo'llari baland, buni narsam uzun, jonli uzun. Do'stlar. Savdolaringizni bersin. Bize dalışa davam etaveramiz. ...45 milyondan sotilibdi shu 300. O'lchandimi bu? Necha chiqdi? 690. O yakında satıldı dedi ne? Niye de soyladı indi bu? 4 yıl. Kaç kasap soyadı? Şerzat. Şerzat kasap. 4 yıl ne? Bala için. Lakkanı, göçünü yemen deseniz. Maşallah. Aziz dostlar, shuning bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar, bizani kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Sherto'y bo'ldi. Kamchiliklar bo'lsa kommentariy yozib o'tinglar. Biz endi Xudo xohlasa do'rlashga harakat etamiz. Sog' salomat bo'linglar.